Bu she'rni eshitadigan ko'pchilik shu kungacha eshitib turib amal qilmayotgan nasihatlarga bundan keyin amal qilishni boshlaydi. Katta ehtimol bilan. Bitta eshitib ko'ring. Bir kamzulim bor edi. Kiysa odam uyalar, chunki olmadek joyin yeb qo'yishgan kuyalar. Qishda uni ehson deb berdim muhtoj qo'shnimga. O'sha kuni shu kamzul kirib qoldi tushimga. O'tganmishman olamdan. Chorshanbaning tongida turganmishman do'zaxning shundoqqina oldida. Emishman shir yalang'och. Na molim bor, na pul. Ko'zlarimda dahshat u qo'limda yirtiq kamzul. Oh, u olov, u azob. Qovurilarmish odamlar. Menga ham o't urarmish, yoqay deb yuz ko'zimni. Shu yirtiq kamzul bilan to'sarmishman o'zimni.